Assalomu alaykum hammaga. Xo'p. 12 mashinamizga metan установка qilib berdik. Mana, metanda yuryapti mashina, hech qanaqa tabloda cheklar yo'q. Bu mexanika коробка. Zo'r tushadi bunga. Turbinasiga ham yaxshi tushadi. Hozir yana balon malonlarni, установка larini ko'rsataman. Оборот lari ham zo'r. Gaz yuryapti. Chayillab olyapti. 12 mashinamizga metan установка qilib berdik. Bagaj qismiga 90 talik qilib, bagajlari ham ancha keng bo'ladi. Oldi qismlari. Yevropa gazdan Avance S4, Rail injektor, X original reduktor. Chiroyli qilib yurgizib berdik. Yurishlari ham, uyiga ham yoqdi.